Hammaga salom, ismim Mirjalol, yoshim 26 da, Namangan viloyatidanman. Nemis tilini o'zim mustaqil ravishda o'qib yurardim va bu o'qishlarim kamligi tufayli o'quv markazida o'qishga qaror qildim va Toshkentdagi Olmon akademiyasini tanladim. Sentyabr oyidan Olmon akademiyasida A1 daraja o'qishni boshladim. Ustozim Ahmadjon Namozov ularda nemis tilini B1 darajagacha o'qib va o'zlarida forwriting qilib, fevral oyida xalqaro B1 OEZD imtihoni uchun ariza topshirdim va muvaffaqiyatli B1 darajani qo'lga kiritdim. Olmon akademiyasi men uchun juda ham katta tramplin vazifasini bajarib berdi. Chunki bu yerdagi o'qituvchilar bilimi, u yerdagi do'stona munosabatlar menda juda ham katta taassurot uyg'otdi. Imtihongacha bo'lgan jarayon menda boshida ozroq stress uyg'otdi, lekin ustozimning bergan bilimlari va ko'nikmalarini shakllantirgan holatda imtihonni topshirib chiqdim. Lekin imtihon ichida, ya'ni imtihon atmosferasi biroz men uchun g'ayrioddiy bo'ldi. Nega? Chunki birinchi marta xalqaro toifadagi imtihon topshirayotganligim uchun ozgina hayajon bo'ldi, lekin topshirib chiqdim va B1 darajani qo'lga kiritdim. Dars davomiyligi 2 soat davom etadi, intensiv kurs. 2 soatdan tashqari biz jamoamiz bilan, ya'ni o'qiydigan o'quvchilar bilan birgalikda 3-4 soatlab Olmon akademiyasida dars mashg'ulotlarini olib borar edik. Olmon akademiyasini barchaga tavsiya qilgan bo'lardim, chunki bu yerdagi o'qituvchilarning bilim darajasi yuqori va o'z ustlarida doimiy ishlab borishadi. Shuningdek, o'qituvchilar va o'quvchilar o'rtasida juda ham do'stona munosabat mavjud.